Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Bugun biz sizlarga adenoid va uning davolash usullari haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Agar siz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Burun halqa murtak bezining kattalashuvi adenoid deyilib, 2 yoshdan 15 yoshgacha bo'lgan bolalarda uchraydi, ba'zan kattalarda ham kuzatilishi mumkin. Adenoid o'sib kattalashganda burun halqa gumbazini to'ldirishi va yon devorlari bo'ylab pastga etishish, eshitish naylarining halqa og'zigacha tarqalishi mumkin. Adenoidlarning paydo bo'lish sabablari burun halqa murtagi to'qmalarining patologik o'sishi, odatda maktabgacha va maktab yoshligidagi bolalarda yuqumli kasalliklar bilan og'irgandan keyin paydo bo'ladi. Masalan, skarlatina, difteriya, qizamiq, angina, gripp kabi kasalliklarning kelib chiqishi shu jarayon bilan bog'liq. Ba'zida irsiy sabablar, shuningdek, tez-tez shamollashlar, ota-onalarning o'z farzandlarining chiniqishlariga, sport bilan shug'ullanishlariga va vaqtida tibbiy ko'riklardan o'tishlariga e'tiborsizlik bilan qarashlari ham adenoidlarga imkon yaratadi. Adenoid alomatlari: avvalo burunda nafas olish buziladi, bola og'izdan nafas ola boshlaydi, bemor bo'shashgan va parishon xotir bo'lib qoladi. Adenoid tufayli organizmda kislorod yetishmovchiligi ro'y beradi va bunda quyidagi holatlar kuzatiladi: bosh og'rig'i, umumiy madorsizlik, uyqusizlik, tez-tez charchash, badjahllik, eshitish qobiliyatining pasayishi, yuqori jag' tishlarining noto'g'ri rivojlanishi. Adenoidlarning turlari: adenoidlar 3 darajada farqlanadi. 1 daraja adenoidlar dimoq suyagining 3dan 1 qismigacha yopib turadi, 2 daraja 2dan 1 qismigacha va 3 daraja 3dan 2 qismigacha yoki deyarli butunlay bekitadi. 1 darajada adenoid bolaning uyg'oq paytda burunda nafas olishini sezilarli darajada qiyinlashtirmaydi. Lekin uyqu paytida venalarning qonga to'lishi tufayli ularning hajmi ozmi ko'pmi kengayadi. Shuning uchun kasallik anamnezida bolaning uxlash vaqtida og'zi ochiq bo'lishi aniqlansa, bu adenoid borligidan dalolat berishi mumkin. Rivojlanishi: murtak hajmining kattalashishi shu darajaga yetadiki, ayrim hollarda burun halqum bo'shlig'ini, xonanlarni, eshituv nayini, burun halqumini to'liq egallashi mumkin. Bunday hollarda bemorda quloqni tez-tez surunkali shamollashi, eshitish qobiliyati keskin pasayadi, tovush jarangdorligi o'zgaradi, manqalik, teri va yumshoq pardalarning oqarishi sodir bo'ladi. Burun orqali nafas olishning o'zgarishi buzilishdan so'ng burundan doimo seroz suyuqlik oqib turadi, burun bo'shlig'i tez-tez yallig'lanib, sinusitlar paydo bo'ladi. Adenoidlar qanday asorat berishi mumkin? Bolalarda kasalliklar uzoq davom etganda yuz skeletining rivojlanishi besunaqa buzilishlarga olib keladi. Doimo osilib turadigan pastki jag' tor va so'zinchoq bo'lib qoladi. Yuqori jag'da esa qattiq tanglay noto'g'ri rivojlanadi. U baland va tor bo'lib shakllanadi. Tishlarning noto'g'ri joylashishi tufayli prikus buziladi. Adenoidlar nafas funksiyasiga, miya qon aylanishining ayrim mexanizmlariga salbiy ta'sir qiladi. Xotira zaiflashib, har xil nerv psixik o'zgarishlarga olib keladi. Burun halqa murtagining gipertrofiyasi bilan kasallangan bolalarda vaqt o'tishi bilan ko'krak qafasi shakllanishining buzilishi, g'oz ko'kragi, kamqonlik, ko'z tubidagi dog' o'shamining kattalashishi kuzatilishi mumkin. Adenoidni davolash uchun konservativ davo o'tkir shamollash vaqtida qo'llaniladi. Qolgan holatlarda adenoid faqat jarrohlik usuli bilan olib tashlanadi. Konservativ usul murtaklar ozmoz kattalashganda yoki operatsiya qilib bo'lmagan hollarda qo'llaniladi. Bemorga antigistamin preparatlar va kalsiy glukonat buyuriladi. Kattalashgan murtaklar burunda nafas olishni qiyinlashtirib qo'yganda operatsiya zarur bo'lib, u ko'pincha 5-7 yoshlarda qilinadi. Biroq burunda nafas olish ancha qiyinlashganda, eshitish qobiliyati pasayib ketganda va adenoidlar tufayli boshqa patologiya hodisalar ro'y berganda adenotomiya ko'krak yoshidagi bolalarda ham amalga oshiriladi. Agar ma'lumotlarimiz sizga ham foydali bo'lgan bo'lsa, yaqinlaringiz bilan ulashishni unutmang. Salomatligingizni asrang, azizlar.